Dadasi, hozir sizga uchta savol beraman. Javob berasiz. Bo'ptimi? Bir kun ikkalamiz ayrilib ketsak, boshqasiga uylanasizmi? Nima bo'lmaydi? Nima bo'ladi? Nima bo'lmaydi? Shumi javobingiz? Ayrilmaymizmi? Javobingiz. Nima ha? Ayrilmaymizmi? Ayrilmaymiz. To'g'ri javob berdingiz. Ikkinchisi. 1 milliard dollarga dunyo go'zalini o'pasizmi, 100 dollarga mani betimni o'pasizmi? Tekinga. A? Tekinga. Nima tekinga? Tekinga o'paman seni. Tinib noto'g'ri javob. Topolmadingiz. Dunyo go'zali sansan-ku deyishingiz kerak edi. Uchinchi savolim. Bitta xonada 100 ta ayol qizlar bor. Ha, shular ichidan mani topalasizmi? Noto'g'ri javob. Topolaman. Noto'g'ri. Nega? 100 ta ayol qizlar ichiga kirmayman deyishingiz kerak edi. Bo'pladingiz. O'yinga berilib.